بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وعلى أقوى المتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلاً بكم صلى الله عليه وسلم نهاية رحمة الرحمة نمونا ديان درساً يجب أن ندخل الله عز وجل في القرآن الكريم قلت هذا أستعذ بالله

sizlarni adolat qilmaslikka tortmasin adolat qilingiz shu taqvoga yaqinroqdir allohdan qo'rqingiz albatta alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir o'zinglar <laughs> yomon ko'rgan bir qavmga nisbatan muomala qilayotgan paytinglarda ularni yomon ko'rishinglar ularga nisbatan adolatsizlik qilishlikka <laughs> sizlarni chaqirib qo'ymasin o'zinlar yaxshi ko'rmaydigan toifa odamlar bo'lsa ham adolat bilan muomala qilinglar mana shu oyat musulmonlar adolat degan narsani qanday tushunishi kerakligini ta'lim berdi rasululloh hammaga nisbatan adolat bilan muomala qilganligini mana shu oyat siz bilan bizga tafsir qilib berdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotining har bir lahzasida qur'on oyatlariga to'liq komil suratda amal qildi yer yuzida tirik quron bo'lib yurdi o'tgan darsimizda rasululloh sallallohu alayhi vasallamning musulmon bo'lmaganlarga ko'rsatgan rahmati haqida darsni boshlagan edik kitobimizni ikkinchi bobi dinlarga rasulullohning ko'rsatgan rahmati deb nomlanadi bugun davom etkazamiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam musulmonlarga shafqatli rahmatli bo'lganligini 15 darsdan oshiqroq suhbat qildik ayollarga yosh bolalarga qarilarga kasallarga o'lim oldida turganlarga o'lgandan keyingi holatida qiyomat kunida musulmonlarga ko'rsatadigan rahmatini yani suhbat qildik endi tabiiy musulmonlar bo'lgandan keyin payg'ambarimiz ularga rahmatli bo'lishi ammo u zot sollallohu alayhi vasallamni nubuvotini qabul qilmagan rasulullohga kofir bo'lgan bu ham yetmagandek adovat qilib dushmanlik qilganlarga ham payg'ambarimiz rahmatli bo'lgan deyilsa hozirgi aqllarga to'g'ri kelmaydi bu qanday qilib dushmaniga mehribon bo'ladi odam islom g'ayri dinlarga ham rahmatni ko'rsatdi g'ayri dinlarga islomdan tashqarida bo'lganlarga nisbatan bo'ladigan rahmatning eng kattasi nima iymon nima dema deydilar eng katta rahmat musulmon <myslman> bo'lmaganlarga ularni iymonga da'vat qilishlik islomga da'vat qilishlik ularga jannat yo'lini ko'rsatishlik islom mana shunday bir rahmatni ko'rsatdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hatto o'zini eng ashaddiy dushmanlariga ham duo qilgan edi islomni avvalida rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qattiq dushman bo'lgan kishilardan ikkitasi umar umaribdul xattob va amr amrimdil hishob abu jahl bu ikkalasi islomning eng ashaddiy rasulullohning eng ashaddiy dushmanlaridan bo'lgan edi mana ana shularni haqiga payg'ambarimiz duo qildi bu hadis imomi termiziy va parvardigor bu ikki kishining o'zingga sevimlirog'i bilan islomni aziz qilgan islomni quvvatlantirgan abu jahl yoki umar ibn al hattob mana shu ikkala ati aytilingan kishilardan Umar ibn al hattob alloh taologa mahbubroq bo'ldi ashaddiy dushmanlarini yer yutsin duo qilgani yo'q rasululloh sollallohu alayhi vasallam. ko'r bo'lsin degani yo'q ularga eng katta rahmatni ko'rsatdi o'zing qaysinisini ko'proq yaxshi ko'rsang shuni islomga kirgizgin va bu bilan islomni quvvatlantirgin dedi alloh taolo Umar ibn al hattobni iymonga boshladi mana shunday ashaddiy dushmaniga ham payg'ambarimiz yaxshilik qildi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning da'vatiga qilingan dushmanlik birodarlar Makka da 13 yil davom etdi keyinchalik madinaga borib payg'ambarimiz 8 yil yashab keyin makkani fath qildi 21 yil Quraysh qavmi payg'ambarimizga dushmanlik qildi mana shu uzoq olib borilgan dushmanlik islomga qilingan to'sqinchilik payg'ambarimizni gina kudurat qoldirgani yo'q rasulullohga qilingan bu adovat bu dushmanlik keyinchalik payg'ambarimiz g'olib bo'lgandan keyin ana shulardan qasos olishlikka boshlamadi tushuntira olyapmanmi shuncha yilik dushmanlik qilishgan bo'lsa ham payg'ambarimiz ularni ustidan g'olib bo'lganida ulardan qasos olmadi ularni avf qildi ularga rahmat ko'rsatdi yigirma bir yil dushmanlik qilgan qurashni payg'ambarimiz avf qildi hammasini yig'ib turib 21 yil dushmanlik qilgan xurashdi endi men nima qilaman sizlarni bilasizlarmi dedi karim birodarimizni karim bolasisiz dedi payg'ambarimiz dedi. qiyin bu narsa bir Rasulullohning hayotida bo'layotganligi uchun biz doim payg'ambarimizdan mana shunday bir go'zal axloqni eshitaverganimizga oddiy ishga o'xshab qolyapti lekin mulohaza qilib ko'ringda yigirma bir yil dushmanlik qilgan odamni shunday kechirib qo'yishligigiz Ufakad, sellem, barışıge, barışıge, ularge, bu faqat muhammad alayhissalomning nabaviy ahloqi edi rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomga kirmayotganlarga mana shu nurni yetib borishiga juda bir qattiq xaris edi ularni iymonga kelib qolishiga qattiq harakat qilar edi va ularga bu iymon islom degan ne'mat yetishligini xohlardi va qattiq qayg'urardi bu to'g'rida odamlarni islomga da'vat qilsa qabul qilishmas shunda payg'ambarimiz ular iymonni qabul qilmayotganligidan qattiq qayg'uga tushar edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu islomni qabul qilmayotgan mushrik majjusiy nasroniy yahudiylarga nisbatan shu nurni olib borib ularga yaxshilikni ravo ko'rsa ular qabul qilmaganda payg'ambarimiz qattiq qayg'urardi bunga islomni qabul qilishmayapti iymonga kelishmayapti deb ular haqida qattiq qayg'urganda bu qayg'usi haddan oshib bo'lib ketganda alloh taolo o'zi qaytardi bo'ldi qiling endi dedi Alloh taolo payg'ambarimizga mushriklar haqida g'am qilmang bo'ldi dedi o'zingizni qiynamang Ey muhammad ehtimol siz makka mushriklari mu'min bo'lmaganlari uchun o'zingizni halok qilguvchidirsiz unday qilmang deyapti makkaliklar islomni qabul qilmasa o'zingizni ortiqcha qiynab yormang, g'am qilib siqilib boshqa oyatda "Fala nafsuka alayhim bas ey muhammad joningiz ularni iymon keltirmaganlari ustida hasrat nadomat chekib ketmasin g'am qildi Mushriklar haqidagi payg'ambarimizni g'ami haddan oshganda Alloh taolo bo'ldi qiling dedi lekin ikkinchi tomoni bor nasahat qilgan ular haqida haris bo'lgan lekin majburlamagan chunki payg'ambarimiz la ikroha fiddin oyatini o'ziga shior qilgan dinda majburlash yo'q demak rasululloh mushriklar haqida g'am qilgani katta g'am bo'ldi lekin bu g'am mushriklarni majbur qilishlikka olib bormadi Rasululloh sallallohu alayhi vassallam umuman odam zotiga nisbatan shafqatli bo'lgan umuman kim bo'lishdan qat'iy nazar rasululloh aytadilar bu hadis imom buxoriy va muslimdan masali masali va an-nasi ka rajulin istawqada nar. men bilan dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam odamlarning misoli xuddi olov yoqqan bir kishiga o'xshaydi olov atrofdagi narsalarni yoritganida olovni yorg'i chiqqanida parvonalar va unga tushib qoladigan hasharatlar birin ketin kelib o'tga o'zini urishni boshlaydi bas u kishi ularni olovdan to'sa boshlaydi hasharatlar tushunadi lekin bu hasharatlar u odamni yengib o'zlarini o'tga tashlab kuydiradi men ham sizlarni iymonsizlik kufr jahannam degan o'tdan qaytaraman deyapti payg'ambarimiz lekin sizlar quloq solmasdan jahannamga tushib ketasizlar biz oyoqlantirib qo'yaveramiz birodarlar qilich qilmaslik insonni ixtiyorida albatta bu manhajda birodarlar majburlashlik yo'q unda rahmat bor rioyat ra bor aytib ko'rsatib qo'yishlik bor payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga mana shu buyuk axloqni bergan alloh taolo Allah, har qanday aybdan pok islomiy jamiyatda yashayotgan g'ayri dinlarga rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatgan rahmati har qanday aqlli odam aqidada fikrda millatida boshqa odamlar bilan yashayotganda muomalalarda tekis bo'lishini hammasi xohlaydi tinchlik bilan tinch totuv bilan yashasak deb orzu qiladi va an mana shu orzusi yana bir rivojlanadida ikkala tomon tamam bir birini hurmat qilsa adovat qilmasa zulmsiz chiroyli lut bilan muomala qilsa degan joy yetib keladi ularning bu orzusi yani ham yan bir yuqoriroq ko'tarilganlari mana shu boshqa din vakili bo'lsa ham boshqa millat vakili bo'lsa ham boshqa fikr vakili bo'lsa ham ulfatli rahmat rahm shafqat bilan bir birimizga muomala qilsak yaxshi bo'lardi deb orzu qiladi lekin bu bor yo'g'i orzu agar shu ayrim holatlarda bir biriga tabassum qilib qo'ysa bular bir biriga ozgina ehson hadya qilib qo'ysa o'rtadagi munosabatlar yaxshi bo'lib ketarmikan deb umid qiladi har qanday aqlli odam ammo g'ayri dinlarga rahm shafqat ko'rsatish ularga lutf bilan muomala qilishlik qonun darajasida de bo'lishichi bir davlat boshqa din vakillari bilan lutf bilan muomala qilasan degan qonuni bo'lsachi bunday bo'linglar bunday bo'linglar millatararo tinch totuvlik bo'lsin boshqa din vakillariga ham chiroyli muomala qilinglar deb targ'ib qilishi mumkin targ'ib lekin majburlalmaydi qonun qilolmaydi ammo islom birodarlar ayni g'ayri dinlarga muxoliflarga chiroyli muomala qilishni buyurdi modomiki ular dushmanlik qilmayotgan bo'lsa mana shu islom mana shu odamlarni ko'plari bilmayotgan hatto musulmonlar o'zlari ham tushunmayotgan islom shu edi g'ayri din bo'lgan odamga senga tajovuz qilmayotgan bo'lsa chiroyli muomala qil deyayotgan bo'lsa islom bir birimizga qanaqa muomalada bo'lishimiz kerak payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni g'ayri dinlarga ko'rsatgan rahmatini 3 qismga bo'lib o'rganamiz G'ayri dinlarga bo'lgan payg'ambarimizning rahmatini 3 qismga bo'lib o'rganamiz birinchisi dinlarga rahmat bilan muomala qilishlik ilohiy manhaj, alloh taoloning qonuni ikkinchisi u zot sollollohu alayhi vasallamning dinlarga bo'lgan rahmati uchinchisi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aziyat bergan g'ayridinlarga ko'rsatgan rahmati mana shu uch qismdan iborat birinchi qismi g'ayridinlarga rahm shafqatli bo'lishlik ilohiy manhat ilohiy qonun ixtiyoriy emas bu modomiki bu g'ayridinlar musulmonlarni qatl qilmas ekan dinlarida dushmanlik qilmas ekan yurtlaridan haydab chiqarmas bu g'ayri dinlar bilan lutf bilan muomala qilishlik shariatimizning buyrug'i tushunarlima birodarlar fransuz sharqshunosi islom degan kitobda sakson sakkizinchi yild chiqqan ekan genri massi degan shunday deydi agar muhammad sallallohu alayhi vasallam agar muhammad haqida bahs qiladigan bo'lsak u xolis rahmat bilan sifatlanganini ko'ramiz xolis rahmat bilan xolis degani hammaga bir xil rahmat degani musulmonga ham musulmon emasga ham muso alayhissalomga nozil qilingan kitob tavrot yahudlar buni o'zgartirib yuborishgan o'zgartirib yuborishgan tavrot bilan injilga bizni munosabatimiz qanday bo'ladi ollohni kitobi ekanligiga iymon keltiramiz la tusaddiquha tukazzibuha degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. uni ichidagi narsani yolg'on ham demanglar rost ham demanglar chunki rost desak o'zgarishlarni juda ko'p kirgizib yuborishgan ichiga agar yolg'on desak ichida de rost bo'lgan oyatlari ham bor shuning uchun biz e'tiqodimiz bu kitoblarni Alloh tushirgan tamom ichidagi narsaga aralashmaymiz mana shu o'zgartirilgan yahudlarning tavrotida men bir qancha narsani o'qib beraman diqqat qilinglar Yahudlar tomonidan o'zgartirib yuborilgan tavrotning safaru tasniyasida shunday deyiladi tavrotdagi gap o'zgartirilgan Tavrotdagi gap. agar urush qilish uchun bir shaharga borsanglar avval ularga tinchlikni arz qilinglar tavrotda aytilinyapti shunday deb agar ular taslim bo'lib eshiklarni ochsalar ularning hammalari sizlar uchun jizya ostida bo'lib sizlarga xizmat qiladilar agar taslim bo'lmay sizlarga urush qilsalar bas ularni qamal qilasizlar ilohingiz Rob ularni sizlarga taslim qilib beradi undagi har bir erkakni qilich bilan uringlar deyilyapti tavrotda o'zgartirilgan tavrotda ayollar bolalar hayvonlar va shahardagi borki g'animani o'zlaringizga g'anima qilib olinglar ilohingiz rob sizlarga bergan dushmaningiz g'animasidan foydalaninglar sizlardan juda uzoq bo'lgan hamma shaharlarda shunday qilasizlar ilohingiz rob sizlarga mulk qilib bergan anavu ummatlarning shaharlarida biror kishini tirik qoldirmanglar balki ularni yo'q qilishni halol qilasizlar o'zgartirilgan yahudlarning tavrotini safaru tasniyasida mana shunday deyilgan g'ayri dinlarga yahud bo'lmaganlarga ularni e'tiqodi shu bu ularni ho islom esa butunlay boshqa narsa musulmonlarni g'ayri dinlarga ko'rsatish kerak bo'lgan rahmati ollohning qonuni bu qonun bu manhat shunday qonunki bir toifa odamlar qabul qilsa ikkinchisi qabul qilmaydigan odamlar yozgan qonun emas ollohni qiyomatgacha o'zgarmay turadigan qonuni shunisi bilan go'zal

dinlaringiz to'g'risida sizlar bilan urushmagan va sizlarni o'z diyorlaringizdan haydab chiqarmagan kimsalardan ularga yaxshilik qilishingizdan va ularga adolatli bo'lishingizda qaytarmas albatta olloh adolat qiluvchilarni sevar dushmanlik qilmayotgan bo'lsa diningdan to'smayotgan bo'lsa yurtingdan haydab chiqarmayotgan g'ayri din bo'lsa ular bilan yaxshi muomala qilishingdan olloh to'smaydi seni qarang payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan alloh taolo uchun eng mahbub amal qaysi deb so'rashganida de, assolatu fi vaqtiha <laughs> vaqtida o'qilgan namoz deb javob berganlar so'ngra qaysi de, deganda birrul validay ota onaga yaxshilik qilishlik degan mana shu farzandni ota onaga qiladigan muomalasi bir kalimasi bilan keltiriladi birrun yaxshilik qilishlik xuddi shu ota onaga ishlatilishi kerak bo'lgan kalima bir g'ayri dinlarga ham ishlatiladi. an tabarruhun ularga yaxshilik qilishinglardan Alloh to'smaydi deyapti bu kalima eng chiroyli muomalani qilishlik talab qilingan paytda ishlatiladigan so'z edi de. demak g'ayri g'ayridinlar boyagi holatni musulmonlarga nisbatan qilmayotgan bo'lsa ularga yaxshilik ish qilishimiz yaxshi muomala qilishimiz shariatimizni talab ekan agar bu qonun o'zining oliyligi va yuksakligi bilan mo'jiza bo'lsa rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayoti shu qonunlarni hayotga tatbiq qilganligi bilan mo'jiza qaytaraman agar bu qonunlar o'zini oliyligi bilan yuksakligi bilan mo'jiza deb qaralsa mukammalligi bilan rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayoti shu qonunlarni hayotga tatbiq qilganligi bilan mo'jiza Bu naqa muomala bo'lmagan tarixda italiyalik bohiz addifa islam degan kitobda shunday deydi muhammad sallallohu alayhi vasallam muhammad o'ta kechirimli inson edi bu g'ayri dinlarni payg'ambarimizga berayotgan tarixi muhammad o'ta kechirimli inson edi xususan boshqa din vakillariga mana bizga yashashni qanaqa bo'lishini o'rgatayotgan madaniyatdan ta'lim berayotgan ana shu yevropani tarixidan ozgina bir keltirib o'tamiz fransiyada podshoh Louis 14 to'rtinchi davrida bu 1634 1715 yillar ekan fransiyada protestantlarga nisbatan hukumat tomonidan qo'rqinchli bir siyosat yurgizildi juda ko'p qatl qilindi qatldan katıl qolganlarga ixtiyor berildi yo protestantlikni tark qilib katolikka qaytadi yo fransiyani tashlab chiqib ketadi shunda ana shu protestantlarni aksariyati besh yuz mingga yaqini gollandiya angliya plrussiyaga chiqib ketgan bitta dinda turib oqimi boshqa bo'lgan odamlarga ikkinchi birinchi oqimni vakillari qatl qatlao uyushtiryapti va yurtni tashlab chiqib ketishlikka majbur qilyapti o'zini nasroniy dinida bo'lgan odamlar faqat oqimi boshqa bu ularni holati bu ularni holati islom esa butunlay boshqa narsa bo'ladi. <laughs> rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bir davrda yashagan u zotni diniga xilof yo'lni tutgan kishilarga payg'ambarimizning qilgan muomolasi faqat tinchlik kelishuv ittifoq emas to'liq ma'nodagi rahmat muomolasi bo'lgan edi agar biz payg'ambarimizni g'ayri dinlarga qilgan muomolasi bir erkak kishini o'zini oilasiga qilgan muomalasidaqi bo'lgan desak adashmaymiz qaytaraman rasulullohni atrofida yashayotgan g'ayri dinlarga qilgan muomalasini bir erkak kishi o'zini oilasiga qilgan muomalasidaqi bo'lgan muomilasi desak adashgan bo'lmaymiz mana bir qancha misollarni o'qiymiz hayotidan sollallohu alayhi vasallam ibn molik roziyallohu anhu rivoyat qiladi bu hadis imom buxoriy va termiziydan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni xizmatini qilib yuradigan bir yahudiy yigit bor edi u yigit kasal bo'ldi bas nabiy sollallohu alayhi vasallam uni ziyoratiga borib bosh tomoniga o'tirdi o'tirib yo g'ulam aslim dedi ey bola islomga kirgin dedi haligi bolacha otasiga qaradi otasi, otasi abu qosimga itoat qil bolam dedi boyagi yahudiy bola shahodat kalimasini aytdi jon taslim qildi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tashqariga chiqib juda bir xursand bo'lib uni jahannamdan qutqargan alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin dedi insof bilan fikr qilib ko'raylik insof bilan fikr qilib ko'raylik rasululloh sollallohu alayhi vasallam kimni xizmatiga oldi o'zini xizmatiga nima <laughs> rasulullohni atrofida xizmatini qiladigan odam kammidi o'ylab ko'raylik nimaga yahudiy bolani payg'ambarimiz xizmatga oldi ummatga dars bo'lsin ummatga dars bo'lsin madinada musulmon bo'lmagan yahudiylarning yashashligini ham payg'ambarimiz oddiy narsa ekanligini musulmonlarga uqtirdi Modamiki dushmanlik qilmayotgan bo'lsa ular bilan ulfatchilik ular bilan do'stona muomala qilishlik mumkinligini payg'ambarimiz shu bilan dars berdi yana e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan narsaki bu holatni bir buyukligini bilishimiz uchun payg'ambarimiz kim u bu yahudiy bola kimligini ham bilishimiz kerak rasululloh birodalar payg'ambar rasululloh sollallohu alayhi vasallam podshoh bu yahudiy bola bor yo'g'i xizmatkor yana boshqa din vakili boshqa millat vakili yer yuzida bo'lganmi bir mamlakatni podshohi o'zini xizmatkori kasal bo'lganda uyiga borganligi yana bu xizmatkor bola boshqa din boshqa millat vakili bo'lgan bo'lganmi shu narsa rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotidan bunaqa bir go'zal mavfiflarni o'qivuribchi birodarlar ko'pligidan o'rganib ham qolyapmizda bir oddiy ishga o'xshayapti bu lekin do'ppini manga qo'yib qo'yib bir o'ylanib ko'ringda podshoh o'zini xizmatkor bolasini og'rib qolgani uyiga borishini mana shu rasulullohning hayotida sodir bo'lgan voqealar siz bilan bizni fikr qilishlikka undash kerak shunda biz atrofimizdagi odamlarga qanaqa muomala qilyapmiz degan savolni o'zimizga beramiz payg'ambarimiz bu bola islomni qabul qilgandan keyin tashqariga chiqib xursand bo'ldi xuddi o'zini yaqin bir qarindoshi islomga kirganda xursand bo'lgandek darsimizni nihoyasi yana bir ajib voqea umar abi hattob roziyallohu anhuni hayotida bo'lgan abdulloh ibn umar roziyallohu anhu rivoyat qiladi umar ibn hattob roziyallohu anhu Masjidga kirib ketayotgundi majidni oldida toza ipdan bo'lgan bir libosni ko'rdi ko'ylakmidi libosni ko'rdi Chaligini, chiroyliligini ko'rib turib "Ya rasululloh shuni sotib olib juma kunlarda yo bo'lmasam elchilar sizni oldigizga kelgan paytda kiysangiz bo'lardi dedi ipek kiyimda <laughs> payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar buni dedi payg'ambarimiz oxiratda ulushi bo'lmaydigan odamlar kiyadi dedi hammamizga ma'lum bu ummatni erkagiga ipek kiyim bilan tilla taqinchoq harom bu narsani kiyganlarni oxiratda o'lishi oh, bo'lmaydi dedi ozgina vaqt o'tgandan keyin payg'ambarimizga kiyimlar hadiya qilindi shu kiyimlar qatorida boyagi ipek ko'ynagan ham boredi payg'ambarimizga hadiya qilib ko'ylakni berishdi rasululloh hali ipek ko'ylakni oldida Umar ibn olib kelib berdi Umar ibn Hattob olib turib yo rasululloh dedi ha, bu ko'ylak haqida falon falon degan gapni aytib turib yana menga berasizmi dedi rasululloh nima deb javob berdi aksukaha litalbasaha. men senga bu ko'ylakni kiyishing uchun berganim yo'q dedi umar ibn hattob roziyallohu anhu mana shu ko'ylakni makkadagi mushrik ukasiga jo'natib yubordi unga Umar ibn hattob bu ko'ylakni o'zini makkadagi mushrik ukasi usmonib abduhakimga e, kiydirib yubordi ona tomonidan ukasi bo'lar edi. mushrik ukasiga ko'nglida berib yuborganligini payg'ambarimiz ko'rib indamadi demak mushrikka hadya qilish mumkinligi tushuniladi mushrik bilan chiroyli muomala qilishlik mumkinligi tushuniladi demak dinimiz g'ayriy dinlarga ham agar ular dushmanlik adovat qilmayotgan bo'lsa lutf bilan rahmat bilan muomala qilishlikdan siz bilan bizni qaytarmas ekan assalomu <laughs> alaykum va rahmatullohi va barakatuh.